Bitta tanishimiz iltimos qildi, operatsiya qildirsam agar, unda aniq gemorroy, biladi gemorroyligini, operatsiya qildirsam восстановление ga qancha vaqt ketadi va nimalarni boshdan kechiraman, shuni aniq so'rab bering, keyin murojaat qilaman deb iltimos qildi. Bu ko'p ko'p murojaatlar shunaqa bo'ladi o'zi. Ma'no jihatdan shunaqa, ya'ni qanchada tiklanaman. Endi qilinadigan usuliga qarab 15 kundan 1,5 oygacha tiklanish talab qiladi. Endi yana gemorroyni kattalik darajasiga ham bog'liq. Gemorroy masalan yuqorida aytganimizdek 2-chi, 3-chi daraja, lekin bemorni tinmay bezovta qilib yuribdi. Shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, 2-chi, 3-chi darajali gemorroylarda tiklanish tezroq bo'ladi. Uni ustida yuqorida ozgina ссылка qildingiz, zamonaviy davolash usullari. Hozir lazerda davolash bor. Mala invaziv usullar deydi, kichik jarohat beradigan usullar. Shunda tiklanish tezroq bo'ladi. Lekin juda ham katta gemorroylar, ularni hatto ayrimiga lazer orqali qilishning imkoni bo'lmaydi. Lazerni kuchi yetmaydi. Bunaqa holatda kesib olishga to'g'ri keladi. Kesib olishga to'g'ri keladi.